taydan tushib ketdi-da balam. Mana shu ahvolda borib kelib ishlaymiz. Har kuni 50 dan ziyod bolalar maktabga, kattalar esa ishga ushbu xavfli ko'prik orqali boradi. Qarib chorak asrdan buyon Navroz, Yoshlik va Chilqidoq mahallalari aholisi uchun hayot yo'li shunday. Bir nuqtadan ikkinchisiga boshqa yo'l bilan borish mumkin, ammo bu ko'plab vaqt talab qiladi, chunki masofa olis. Uzunligi 100 metrdan ziyod ushbu ko'prik Shirav shaharchasining 10 ming nafardan ortiq aholisiga ko'p yillar davomida xizmat qilgan. Bu vaqt oralig'ida ushbu ko'prik bilan bog'liq turli ko'ngilsiz hodisalar ham ro'y bergan. Bugun hudud aholisining ko'ksiga shamol tegdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki endi ularda ham barcha talablarga javob beradigan muhimi xavfsiz ko'prik bunyod etilmoqda. Ko'rsatuvimizga kelib tushgan murojaat ortidan bu manzilda ko'p bora bo'lganmiz. Bugun jamoamiz sa'y harakati o'laroq aholining murojaati hal bo'lmoqda. Davlat tomonidan 4 milliard 100 million so'm pul ajratilgan. Shu polnosi metallokonstruksiya loyihalariga hammasiga endi nasib bo'lsa, mana shu loyiha bo'yicha qilyapmiz hammasini. Bu reja bo'yicha mana laboratoriyada hamma troslarimiz qisqaydigan Priborlar hammasi laboratoriyada tasdiqlanyapti. Tasdiqlanib bo'lgandan uje montajga tushib, nasib bo'lsa, shu 1-2 oy ichida topshiramiz. Qishloq aholisi ushbu bunyodkorlikdan mamnun. Endi ularning farzandlari ham yo'ldan xavfsiz o'tishlari mumkin. Yangi ko'prik ishga tushsa, mustahkam bo'lsa, bizlar ham xotirjam, tinch bo'lardik. Girdlarniga setka qilib bola tushmaydigan qilsalar, xursand bo'lardik. Va rahmat deb aytardik mahalla hammamiz nomimizdan.